Mana shu operatsiya barcha yigitlarni boshidan o'tgan albatta. Bu juda ham yoshligimizda bizning paytida juda ham qo'rqinchli bo'lardi. Ayniqsa yosh kattalar kesib qo'yadi, unaqa qiladi, bunaqa qiladi, juda ham qo'rqitardi. Eslaringizda bo'lsa kerak akalar, to'g'rimi? Hech narsa qilmang, surtib qo'ya, bo'ldi. Qarshi shahar tibbiyot birlashmasiga, ya'ni Garatskoy bolnitsasiga olib keldik. Urologiya, ya'ni markaziga olib kelganimizda Sardor akamiz va Bobur akamiz bepul sunnat qilib beraman deb aytdi. Ihson dargohida qabul bo'lsin inshaalloh. Doktorlarga rahmat akalarga. Ayt. Rahmat. Rahmat akalar. Opalarga ham rahmat de. Opalarga rahmat de. Hem malades. Hem malades, fantastisi. Quvonchbekni faqat sunnat qildirdik. Ali Nurni qilamiz dedik. Ozgina yurak parogi bor edi buni. Kasalligi bor edi. Shuning uchun yurak parogi bo'lganligi uchun, kasalligi bo'lganligi uchun yoshi salgina kattaroq bo'lgandan keyin Ali Nurni qildiramiz dedik. Quvonchbek, qanday bo'ldi operatsiya? Apotasa yomon qo'yiga tutchim tiska mumasa. Assalomu alaykum yurtdoshlar, assalomu alaykum musofirlar. Sizlar Yarmanov TV kanal tomosha qilyapsizlar. Sizlar bilan men Yarmanov Shahboz. Qadrli obunachilar, biz Quvonchbek va Ali Nurlarni Qarshi shahar tibbiyot birlashmasiga, ya'ni Garatskoy bolnitsasiga olib keldik. Bu toychoqchalarni bugun sunnat qildiramiz. Ya'ni bularni sunnat qildirish vaqti kelgan ekan. Mana shu bolnitsaga olib keldik. Urologiya, ya'ni markaziga olib kelganimizda Sardor akamiz va Bobur akamiz doktor akalarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Mana shu akalarimiz bepul sunnat qilib beraman deb aytdi. Ihson dargohida qabul bo'lsin inshaalloh. Mana shu polvonlarni inshaalloh bugun sunnat qildirib chiroyli shu musulmon, ya'ni bizda dinimizda haq buyurilgan sunnat amalni qilishadi inshaalloh, xudo xolasa. Rahmat barcha qo'llab-quvvatlab turganlardan va kommentariyada Sardor akamiz va Bobur akamizni duo qilib qo'yishlaringizni iltimos qilamiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Rahmat hammalaringizga, shuncha qo'llab-quvvatlayapsizlar. Avvalambor doktorlarimizga ming rahmat. Shunchalik o'g'illarimni e'tiborga oldilar. Alloh rozi bo'lsin, birlariga ming bersin. Sizlarga ham ming rahmat. Sizga ham kattakon rahmat. Rahmat. Alinur ke, Alinur ke qani? Quvonchbek ke. Gapirchi Quvonchbek ke. Bugun nima qilamiz sizlarni? Nima qilamiz? Gapir Quvonch, gapir. Biz ayam. Uchmas, uch yo, gapir. Biz obunachilar, yasizlar, endi biz kiysamiz. Tushunmasizlar? Chuchani kiysamiz. Sinichi. Sina kiysamizmi? Yoshligim esimga tushib ketyapti bularni ko'rib. Ha. Qo'rqmaydi. Nima bo'ladi? Ayro. Bular qochib ketdi. Qayerga ketyapsizlar? Quvonchbek. Ey. Bular qochyapti ikkalasi. Ushlang ikkalasi. Quvonchbek. Ya. Qochirib qo'ydik ikkalasini. Bular bir amallab sizlar o'sinib qo'zak bo'ldi ikkalasi. Bu yo'da bor, kiyon, qo'ng'iz qatlar, bu Ketdi, ketdi, kiramiz. Ketdik, Alinur, yur. Shata ish. Ha? Yo'q. Uni faqat kichkinasi tug'ma parog bo'lgan yoshligida. Bugun Quvonchbekni nasib bo'lsa sunnat qildiryapmiz, operatsiya jarayonlamiz.
akalarimiz, Bobur akamiz va Sadir akamiz hozir adresi jarayonlarini qo'lchalarni to'g'ri qo'yamiz. Qarovul bizdan qarovul. Buni qo'lingizga qo'yib, lakram bosib turamiz, hozir hech narsa qilmayman, surtib qo'ya bo'ldi. Doktorlarga rahmat akalarga. Ayt. Akalarga rahmat. Ya xat akala. Opalarga ham rahmat de. Opalarga rahmat de. Hem maradis. Ye maradis, fantastik. Qutulib oldi. Qonchbek. Ayang oldiga borasan-da, hech narsa qilgan yo'q deysan, aya deysan, xo'pmi? Qanday aytasan? Bu yerda, 9-chi palatada. Hozir chaqiraman. Teski. Ayang oldiga keling, meni qilmadi, hech narsa qilmadi de, ayt. Hech narsa qilgan yo'q. Ko'rdingmi, hech narsa qilgan yo'q. Qadrli sardosh xalqimiz, musulmon xalqimiz, Quvonchbekni faqat sunnat qildirdik, Alinurni qilamiz dedik. Ozgina yurak parogi bor edi buni, kasalligi bor edi, shuning uchun yurak parogi bo'lganligi uchun, kasalligi bo'lganligi uchun yoshi salgina kattaroq bo'lgandan keyin Alinurni qildiramiz dedik. Quvonchbek qanday bo'ldi operatsiya? Apotasa yomon qo'yiga tutchim tisqamumasa. Ha. Yaxshi o'tdimi? Har bitta yigitni boshida bor bu Quvonchbek. Tushundingmi? Har bitta yigit shunaqa qiynalari hech qisi o'tib ketayekanmi? O'zingda oshnalaringga nima deysan? Hech narsa qilmagan deysanmi? O'tib ketayekanmi? Zo'r bo'ldi de. Zo'y bu yiga. Rahmat doktor akalarga de. Yaxat doktor akalarga. Dutti akalarga. Obunachilar, rahmat, qo'llab-quvvatlab turamiz. Mana shu oilani xudo xolasa, inshaalloh yordamingizni ayamaysiz deb umid etamiz. Videoga like'larni bosib, kuzatishda davom etamiz. Qadrli yurtdoshlar, mana shu oilaga inshaalloh uy olib beramiz niyat qilganmiz. Uylik qilamiz inshaalloh mana shu oilaga xudo xolasa ihsonda bardavom bo'lishingizni iltimos qilamiz. Rahmat Sardor aka, Bobur aka, sizlardan Alloh rozi bo'lsin. Ha, yurishing neta? Qonch, yur. Yurur, yurur. Kuchim yetmayapti. Kuching yetmayaptimi? Yurishgami?